Ekilish jarayonida 200 kilodan amofos, keyin 100 kilodan sulfat ammoniy mineral o'g'itlari bilan ekilgan. Boyagi aytgandek, namlik hisobiga chiqargan bilan suv qo'yib chiqargan joyda bir qarich 20 santimetr farqi bor. Bir xilda ekilgan vaqti, holati. Asosiysi, dehqonchilikda shu ishlov bersa, xudo xohlasa, hali urug' tanlashda adashmayapmiz. Urug'ni holati yaxshi, mana ko'ryapsizlar, уже tizza bo'yi bo'lgan, hali dori berib, suv bermadik hali. Makkani o'suv nuqtasini quritib qo'yadi. Keyin makka jo'xori tizza bo'yi bo'lib, tizzadan past holatda antenna chiqarib oladi. Juda katta xato bo'ladi. Makka 50%, 70% daladagi hosil nobud bo'ladi. Uni buzib olish kerak, qayta ekish. Shunaqa holat ko'p bo'lyapti. Dehqonlar shu holatiga e'tibor bersin. Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, yurtimiz ahli. Barchaga avvalambor assalomu alaykum. Mana Sardorbek ukamiz bilan mana 2 yildan beri kuzatardim. Bu yil xudo xohlasa, bu bitta maydonimiz, bitta dalamiz. Bundan tashqari ko'p joylarga, dehqonlarga tavsiya qilganmiz. Ko'pchilikka shu 67 urug'imizdan ektirganmiz. Hozircha xudo xohlasa yaxshi, holati zo'r. 2026-yil 1-aprelda yerda urug'ni qadab, 20 60 ga 20 sxemada ekkanmiz. 1 gektarga 27 kilodan urug' sarfi ekilgan. Ekilish jarayonida 200 kilodan amofos, keyin 100 kilodan sulfat ammoniy mineral o'g'itlari bilan ekilgan. Keyin xudo xohlasa yana bitta narsa, biz yog'ingarchilikni hisobga olib turib, yerni namlik holatiga chiqarib oldik, suv qo'ymadik. Shuni hisobiga makka baquvvat, qop-qora, yaxshi, erkin chiqdi. Endi ba'zi bir dehqon akalarimiz haligi ob-havoni namligini hisobga olmasdan ko'llatib suv qo'yyapti, Sardorbek. Shuni hisobiga urug' chiqqanda nimjon sarg'ayib chiqadi, tomirlari qisib qoladi. Keyin vaqtida agrotexnik ishlarni, kultivatsiya ishlarini olib bormaydi. Tomir qisilish hisobiga urug' уже rivojlanishi pasayib ketadi. Undan keyin ishlov beradi va minus bo'ladi. Shu haligi hozir yonimizdagi dalani ham ko'rsatdim sizga. Hozir yog'ingarchilik hisobiga hali ko'p joyda ko'rsatish imkoniyati bo'lmadi. Shuni hisobga olib turib, boyagi aytgandek, namlik hisobiga chiqargan bilan suv qo'yib chiqargan joyda bir qarich 20 santimetr farqi bor. Bir xilda ekilgan vaqti, holati. Shuning uchun dehqonlarimizga qisqacha qilib, hali o'zimiz ham urug' sotamiz, Xitoy urug'lari bilan. O'zimizni YouTube'da ham gruppam bor, kanalim bor. Qisqa qilib aytganda, avvalambor ekishda hamma narsani, ob havoni, yerni, iqlimni hisobga olganda eksa yaxshi bo'ladi. Undan tashqari fosforli o'g'it bilan, albatta fosforli o'g'it bilan tuproqni, yerni tarkibini tekshirtirib, iloji bo'lsa, ishlov berib ekkan ma'qul. Undan tashqari o'simlikni yoshlik mahalida chiqargandan keyin kerakli gerbitsidni berib, begona o'tlarga qarshi ishlov berib, undan keyin topida kultivatsiya ishlashib, birinchi kultivatsiya, mana biz birinchi kultivatsiyani agatida balonni yurgizib, katta balonni agatini solib, ikkinchisi pushtasiga soldik. Ikkinchi haligi ishlov yaxshi bo'ldi. Keyin ancha muncha kesaklarni maydalab ketadi. Chuqur чизель рыхление soldik. Undan keyin tarkibida kamida 40% atrofida fosfor bo'lgan mineral o'g'it NPKlardan foydalangan holatda suspenziya qilamiz. Suspenziya qilib, oddiy qilib aytganda, agar bozordan olgan imkoniyati bo'lmasa, oddiy o'zimiz mahalliy amofosni olib, 10 kilo, 15 kiloni qaynoq suvda eritilgan holatda 25 kilodan karbamid qo'shib, shtangel bilan yoki OF bilan ishlov bersa ham bo'laveradi. Asosiysi, dehqonchilikda shu ishlov bersa, xudo xohlasa, hali urug' tanlashda adashmayapmiz. Urug'ni holati yaxshi, mana ko'ryapsizlar, уже tizza bo'yi bo'lgan, hali dori berib, suv bermadik hali. Faqat shu yog'ingarchilik, bir marta yog'ingarchilik bo'lib o'tdi. Lekin holati yaxshi. Agar bunga yana 300 kilodan karbamid, 100 kilodan kaliy o'g'itini berib, xudo xohlasa suv olib turib, undan keyin ikki marta kultivatsiya qilib turib, yana 3-400 kilodan holatiga qarab mineral o'g'it beramiz. Urug' yaxshi. Endi atrofdagi dehqonlardan surishtirdik, muloqotda bo'ldik. Bulturgi ekkanlar 100 tonnagacha, 80-90 tonnagacha natija, silos olishgan. Bizga asosiysi chorvachilik silos yo'nalishi bo'yicha xudo xohlasa siz bilan bir, nima deydi, kelajakda ham yana bir hamkorlik qilish niyatdamiz. Xudo xohlasa, yaxshi bo'lsa, yana ham bu atrofimizdagi shu Andijon viloyati Qo'rg'ontepada bunday tanishgan barcha tanish fermer xo'jaligi, chorvadorlar, dehqonlarga tavsiya qilyapmiz. Yana ba'zi bir tomoni bor. Uka, bu tomonni qarasangiz, proba uchun dalani chet tomoniga 1-2 gektar joyga Xitoy urug'ini ekkanmiz alohida. Bir xil vaqtda ekilgan, bir xil ishlov berilgan, lekin bu urug' bilan uni afzallik tomoni o'sishi, barglarning kattaligi, tanasini yo'g'onligi, o'sish jarayoni bir xil vaqtda, lekin 20 santimetr baland ekan, ustunligi bor ekan boshqa urug'larga nisbatan. Endi hali uzoq yillik, kam 10-15 yillik tajribadan kelib chiqib shu narsani bildikda. Hali ko'pchilik, nima deydi, chiqib olib hammalar o'zini, nima deydi, urug'ini, o'zini brendini maqtashi mumkin, lekin hali, nima deydi, bu haqiqiy bir hayotdagi ko'rayotgan holati bu. Yomon emas, lekin haligi yana boshqa dalalarimiz ham bor. Hozir bitta daladan bir Ko'rsatyapmiz namuna. Yomg'ir bo'lib qoldi. Yomg'ir bo'lib qoldi. Ukalarimizga rahmat. Yomg'ir Yo'q, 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 mayli. Yomg'ir bo'lishiga qaramasdan, birinchi marta yana kelamiz. Xudo xohlasa xalq xizmatida o'rimlarida ham xudo xohlasa ukalarimiz birga mana bo'lamiz. Yomg'ir bo'lishiga qaramasdan rahmat ukalarimizga, xalq xizmatida dalalarda izlanib, mana o'zini ustida ishlashyapti. Mana bir-birimizga haligi kerakli bo'lgan ukamizni o'rganyapmiz. Ukamiz bilmagan narsalarni bizdan so'rayapti. Baribir haligi ilmiy tomonlama bilan faktически boshqa narsa. Dalada ishlagan, o'z ko'zi bilan ko'rgan narsa boshqada. Shuning uchun haligi ba'zi bir haligi dehqonlarimiz dori ishlatishda ham ko'pchilik xato bo'lyapti. Ko'p o'zimizda shu dehqonlar gerbitsid bilan nimani, zaharni qurtga qarshi qo'shib yuboryapti. Makkani o'suv nuqtasini quritib qo'yadi. Keyin makka jo'xori tizza bo'yi bo'lib, tizzadan past holatda antenna chiqarib yuboradi. Juda katta xato bo'ladi. Makka 50%, 70% daladagi hosil nobud bo'ladi. Uni buzib olish kerak, qayta ekish. Shunaqa holat ko'p bo'lyapti. Dehqonlarimiz shu holatiga e'tibor bersin. Gerbitsidmi alohida, zaharmi alohida. Zaharga misol uchun yengilroq fosforni o'g'itlar, NPKlar qo'shib sepsa bo'laveradi. Lekin boshqa kuchli narsalar bir-biriga qo'shmasa reaksiyaga kirishib ketish holati bo'lyapti. Shuning uchun dehqonlarimiz asosiysi kultivatsiyaga, keyin buni yana bitta asosiy tomoni, umuman chetdan kirib kelayotgan yurtimizda barcha urug'larni vaqtida sug'orish kerak. O'sha chanqatib qo'ydi, hojiradi, balki o'zalik qamich singari o'raldi, u o'sha stressga tushdi. Ertaga donida yoki bo'y bastida nima bo'ladida, o'sha ya'ni ta'sirini ko'rsatadi. Ko'p dehqonlarimizda bo'lyapti. Mana bitta urug'ni men misol uchun ekyapman. Yonimdagi boshqa dala yo boshqa tumandagi, boshqa viloyatdagi odam ekyapti. Bizda bo'layotgan natijani videosini tashlab holatini ko'rsatsangiz ishonishmayapti. Lekin so'rasangiz, ba'zi bir dehqonlarimizga asosiy narsani aytib o'tamiz. 40 kun, 45 kun qantarishib qo'yapti makka jo'xorini, suv qo'ymayapti. Gaplashsangiz, aksariyat shu voha tomonda, issiq shu zonalarda 40 kungacha makka jo'xorini chanqatyapti. Keyin dorini berib turib suv qo'yyapti. Oxiri nima bo'lyapti? 1.70, boring 1.5 metrda qatib qolyapti. Hosildorlik nihoyatda past. Keyin xafa bo'lyapti. Bunaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi. Endi haligi nima deydi? Bu urug'larni bilasiz, Sardorbek, ishlov boshqacha, yangicha usul. Bu endi to'g'ri, hali oldingi o'zimiz российский Xrushchyov urug'larda bo'lardi, ularda chanqatiladi. Lekin bu narsa boshqa narsa. Shu dehqonlarimiz asosiy narsa shu yerda xato qilyapti. Shunga e'tibor berib qo'yishini so'raymiz, iltimos qilib qolamiz. Men gapingizni bo'lamanki, u tomon teskarisi sholiga o'xshab bo'ktirib suv ham qo'yish kerak. Yo'q, yo'q, To'g'rimi? hamma narsani vaqtida. Oh. Asosiysi makka jo'xorini nima deydi, haligi chanqatib olmaslikda, oshcha qojiratmasdan уже misol 15 kunmidi, 10 kun. Asosiysi men tajribadan kelib chiqib bitta narsaga guvoh bo'ldim. Shu chetdan kelayotgan urug'larni 40 kun, boring 50 kun davomida 2 martadan o'g'itdan chiqib, kamida 3 marta, 4 marta kultivatsiya, chuqur chizil рыхление, kamida 3 martadan suspenziya berilib 50 kun, 55 kunda. Shu holatlar qilingan bo'lsa, undan keyin u ekkan urug'idan shu o'zi nima deydi, istagan hosil talab qilsa bo'ladi. Potensialdagi Ha? hosilini olib. Ungacha nima deydi, menimcha u ishlovlarni qilmagan odam aytgan natijani bermasa kerak emas. Har qanday urug' bo'lsin, boshqa bo'lsin, u mehnat qilish kerak. Hamma narsani ekib qo'yish oson, lekin uni qarash kerak, vaqtida agrotexnik ishlarni olib borish kerak. Menimcha shu hammaga yetarli bo'ldi shunaqa holat. Xudo xohlasa yaxshi, Sardorbek. Endi bug'doydan keyin Rahmat maslahatingiz. Urug'laringiz Manimcha ham ko'p odamga manfaatli bo'ldi, Xudo xohlasa foydali bo'ladi. Shu asosiysi haligi aytganda Bir-birimizdan fosfor o'rganib. Shu Sardorbekka ham rahmat, ukamiz mana salkam 500 kilometrdan kelibdi mana aka. Xudo xohlasa nima hamkorligimiz Qiziqib kelamiz, o'rganish uchun kelamiz. Hamkorligimiz bardavom bo'lsin. Yurtimizdagi barcha dehqonlarimiz ishlariga omad. Xudo fayz baraka bersin, nasib qilsa kuzda baland xirmonlar, mo'l ko'l daromad ustida Xudo ko'rishlik, xohlasa. Hamma ko'rishlik nasib qilsa, hamma niyatiga yetsin. Nasib qilsa. Rahmat, sog' bo'linglar, omon bo'linglar.